olloh bilan birga bo'laylik olloh biz bilan birga bo'ladi qalbimizda faqat allohni rozi qilishlik g'ami bo'lsin mushkulalarimizni alloh taolo o'zi hal qilib berayotganligini ko'ramiz shoshilib ketamizda biz agar olloh bir narsani bersa sizga kim uni to'sib qola oladi agar olloh bir narsani sizdan olib qo'ymoqchi bo'lsa kim bu narsaga qarshilik qila oladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuni yosh bolani ulovga ushqashtirib olib nasihat qilganda s nima deganila yey bola men sizga bir qancha so'zlarni o'rgataman ollohni haqlarini saqlagin u e, zot seni saqlaydi ollohni haqlarini saqla doim ro'barangda topasan agar butun bir ummat senga yaxshilik qilaman deb turgan bo'lsa olloh yozganidan oshiq yaxshilik qilish olmaydi agar bir ummat senga yomonlik qilamiz deb turgan bo'lsa olloh yozganidan oshiq yomonlik qilish <laughs> seni peshinangda yozilgan yaxshilik yomonlik kunlar bu qalam ko'tarildi sahifalar quridi shuning uchun olloh bilan birga bo'lishni o'rganaylik oh birodarlar dunyoda alloh taoloni itoatidan ko'ra muhimroq narsa yo'q ollohga yaqin bo'lishdan ko'ra afzalroq narsa yo'q olloh sizdan rozi bo'lsa bu narsaga hech narsa teng kela olmaydi olloh rozi bo'layotgan ishlarni ustida yurgan bo'lsangiz boshqa narsani g'amini qilmay qo'yavering qaytarib aytaman ishingiz yurishmayaptimi kasalingiz bormi pulingiz bormi qarzingiz bormi nima muammoingiz bor muhimi olloh rozi bo'ladigan ishni ustida yuring qolgan g'amingizni robbingizga tashlab qo'ying alloh taolo aytadi ey odam bolasi meni talab qil meni topasan agar meni topsang hamma narsani topding agar meni yo'qotib qo'ysang hamma narsani yo'qotib qo'yding men sen uchun hamma narsadan va va alaykum rahmatullohi yaxshiroq <laughs> <laughs> idalar olloh bilan birga bo'laylik Alloh biz bilan birga bo'ladi qalbimizda faqat allohni rozi qilishik g'ami bo'lsin mushkulalarimizni Alloh taolo o'zi hal qilib berayotganligini ko'ramiz shoshilib ketamizda biz agar Alloh bir narsani bersa sizga kim uni to'sib qola oladi? agar olloh bu narsani sizdan olib qo'ymoqchi bo'lsa kim bu narsaga qarshilik qila oladi